Ben Hakimova Malohat, Chiroqchi rayonimizning olis bir Ko'kdala mahallasida istiqomat qilaman. Hozirgi kunda ayollar daftariga kiritilib, ayollarimizga berilayotgan yaxshi imkoniyatlardan foydalangan holda imtiyozli kredit olib, shu kichik tikuv seximni yo'lga qo'ydim. Bu bilan biz hozirgi kunda mahallamizning yoshlar daftariga kiritilgan 3 nafar yoshlarni ish bilan ta'minlab, mahallamizning ayollarini to'y qashamlariga, bayram, tadbirlariga yaxshi ko'ylaklar, zamonaviy liboslarni tikib, hozirgi kunda yetkazib beryapmiz. Bundan tashqari, hozirgi kunda mana bunday zamonaviy ayollarimizga, yoshlarimizga liboslarni tikib, bozorlarimizga chiqarib sotayapmiz. Bu bilan birgalikda hozir mana shu 3 nafar yoshlarimizni, qolaversa o'zimni ham qora qozonimiz qaynab, mana shu kunda oilamiz ro'zg'orimizga yaxshi foyda keltirib, ro'zg'orimiz o'tayapti buning orqasidan. Mana shunday sharoitlarda ishlashni biz xayollarimizga ham keltirmagandik. Bunday sharoitlarni yaratib bergan avvalambor prezidentimizga ming rahmatlar aytamiz. Umuman bu yoshlarni ishli qilish, bunday sharoitlarga ega bo'lib, zamon talabiga javob beradigan texnikalarni ishlatish bizni xayolimizga ham kelmagandi. Bu kun men juda ham xursandman. Mana shunday bir yaxshi sharoitlarda, mana shunday imkoniyatlardan foydalanib, shijoat bilan ishlashga harakat qilamiz.